Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Oyimni xafa qilib qo'yuvdim. Oyim qishloqda edi. Shunga video olib bersangiz, agar men sizni juda yaxshi ko'raman. Shuncha yoshga kirgizdingiz, ulg'aytirdingiz, otasiz katta qildingiz. Sizga minnatdorchilik bildiraman. She'r aytib bermoqchiman. Oh, mening ortimdan ovora onam. Bir parcha yuragim ming pora onam. Har baloni ko'rib yorug' dunyoda Toshkentni ko'rmagan bechora onam. Bolang bo'lib bir bor yo'qlab keldimmi? Endi men ham senga o'g'ilmi, onam? Garchi bisotingda bayram so'zi yo'q. Bilaman, kutasan sandil to'la cho'g'.